30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan yurtimiz hududlari bo'ylab yoshlar oyligi doirasida turli tadbirlar, yoshlar festivallari o'tkazilmoqda. Navbatdagi lokatsiya Navoiy viloyatiga qaratildi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi tadbirlarning birinchi kuni Navoiy shahrida bo'lib o'tdi. Shahar markazidagi madaniyat va istirohat bog'i har qachongidan gavjum. Yoshlarning jo'shqin kayfiyati, navqironlikka xos g'ayrati har burchakda namoyon. Bizning Navoiy shahrimizda yoshlar festivali o'tkazilayotganligini eshitib, birinchilar safida ishtirok etishga tashrif buyurdim. Negaki aynan bir necha yillar oldin xuddi mana shu sahna men uchun eng hayajonli joylardan biri edi. Negaki 2021-yilgi Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi yoshlar festivalida aynan viloyatimiz hokimi tomonidan Navoiylik yosh navoiyxonlar ko'rik-tanlovi g'olibasi sifatida prezident sovg'asi Spark avtomashinasi bilan taqdirlangan edim va aynan bugun mana shu sahnada yangi iste'dodlar kashf etilishini o'z ko'zim bilan ko'rmoqchiman va aynan ushbu yoshlar ham kelajakda yutuqlarga erishib, yurtimizda eng oldi yoshlardan bo'lishiga albatta ishonaman. Bugungi kunda mana shu yoshlar festivaliga men Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi sifatida tashrif buyurdim va shuni aytishim joizki, har yili yoshlar festivaliga tashrif buyurishimda qaysidir yutug'im bilan kelaman va bu nimadan belgi beradi? Ya'ni tizimlashtirilgan ushbu yoshlar festivallari, tanlovlar aynan yoshlarning iqtidorlarini ro'yobga chiqarish uchun rostdan ham xizmat qilmoqda va men mana shu tizimning yaqqol guvohiman desam adashmagan bo'laman. Barcha yoshlarni yoshlar festivalida faol ishtirok etishda, tanlovlarda qo'rqmasdan ishtirok etishga chorlab qolaman. O'tkazilayotgan loyiha va tadbirlarni keng va yuqori saviyada tashkil etish maqsadida yoshlar oyligi, harbiy vatanparvarlik, intellektual o'yinlar, sport, salomatlik va madaniyat, san'at, turizm haftaliklariga bo'lindi. Yosh harbiylar esa mini futbolda kuch sinashdi. Sportning mini futbol turi bo'yicha viloyatda kuch tuzilmalari o'rtasida sport musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Mazkur sport musobaqasida viloyatdagi 8 ta kuch tuzilmalaridan iborat jamoalar o'zlarini mahoratlarini sinovdan o'tkazmoqdalar. Biz navbatda yosh xodimlarimizni o'zini jismoniy baquvvatligini oshirish bilan bir qatorda boshqa kuch tuzilmalar bilan do'stona aloqalarni o'rnatishga yordam beradi. Ha, bugungi yoshlar aqli va zakovati, shijoati va tirishqoqligi bilan o'z yo'lini topayotgan, yurtimiz rivojiga hissa qo'shayotgan, ularga berilgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda kelajagi uchun mustahkam poydevor qurayotgan yigit-qizlardir. Bu kabi loyihalar, uchrashuvlar, yuzma-yuz muloqotlar esa kelajakka umidi va ishonchi yuqori yoshlarga yanada kuch, shijoat bag'ishlaydi. Tadbirkorlikka 20 yoshimda kirib kelganman. Hozir 25 yoshdaman. O'tgan 5 yil ichida biz 12 ta o'quv markaz, 3 ta bog'cha va 1 ta maktab ochishga erishdik bugungi kunda va shu umumiy loyihalarimizda bugungi kunda 6000 tadan ziyod o'quvchi yoshi bitta vaqtda o'zi ta'lim olib keladi. Barcha shu filiallarimizda 300 dan ortiq o'sha malakali pedagoglar, texnik xodimlar va o'zimni tengdoshlarim ish bilan ta'minlab kelaman bugungi kunda. Yoshlar oyligi doirasida maktablarimizda o'sha muvaffaqiyatga erishgan yosh tadbirkorlar bor, yoshlar bor. Ular bilan shu biznes marafonini bir kichkina ko'rinishini tashkil qildik va endi mana iyun hali oyi tugagani yo'q. Yana demak iyun oyida ko'plab shunga o'xshash, ya'ni yoshlarga bir motivatsiya beradigan, ularni ruhlantiradigan tadbirlarni, musiqiy kechalarni tashkillashtirishni reja qilganmiz.
Festival doirasida kitob karvoni loyihasi taqdimoti, munozara va yosh kitobxon tanlovi, tasviriy va amaliy san'at ko'rgazmasi, sog'lom hayot uchun 5000 qadam loyihasi va ko'plab sport turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi. Yurish marafoni 1000dan ortiq navoiyliklarni qamrab oldi. Biz bugun yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida Yoshlar festivalida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Shu kuni Yoshlar xiyobondagi katta gala konsert dasturi avvalida o'tkazilgan loyihalarda faol ishtirok etgan yoshlar taqdirlanishdi. Jonimga tashakkurnoma berilishi men uchun juda ham katta g'urur, sharaf. Men bundan juda ham xursandman. Kichkinagina mehnatimiz shunday katta sahnalarda taqdirlanayotgani, ko'zdan qochirilmayotgani biz uchun bu faxr. Kelajagiga motivatsiya bo'ladi. Navoiy viloyatida yashab, Navoiy yoshlaridan ekanligimdan juda ham faxrlanaman. Bugun bizning viloyatimizda shunaqa katta ko'tarinki ruhda tadbir tashkillashtirildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Biz yoshlar yangi O'zbekiston uchun o'zimizni shijoatimizni ko'rsatib, bundan-da zo'r farzand bo'lib yetishamiz. Bizda vatanimizda berilayotgan yoshlarga imkoniyatlar hech qaysi bir davlatdan uchratib bo'lmaydi-da. Biz bu imkoniyatlardan unumli foydalanib, yurtimizni ravnaqi, rivoji uchun bor kuch-qudratimizni ishga solib, yurtboshimizni ishonchlarini oqlashimiz shart va zarur deb bilaman. Mana shu nominatsiyadan o'zim emas, ota-onamcha xursand bo'ldim. Odamlarning ko'zidagi sevinchni quvonchni ko'rib, katta motivatsiya oldim degan desa mubolag'a bo'lmaydi, chunki ota-onamning quvonchi menga yanada motivatsiya baxsh etadi. Biz yoshlar albatta shunday bir ko'tarilgan holda O'zbekistonimizning kelajagini ko'ramiz, barpo etamiz hamda O'zbekistonimizning bayrog'ini albatta ko'klarga ko'taramiz. So'zga chiqqanlar yurtimizda yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va buning natijasida ular erishayotgan yutuqlarni alohida e'tirof etishdi. Taniqli san'atkorlar tomonidan kuylangan kuy-qo'shiqlar yoshlarga bayram kayfiyatini ulasha oldi. Yoshlar festivalining ikkinchi kuni navbatdagi manzil Nurota tumani. Muhtoj yoshlar holidan xabar olishga qaratilgan inson qadri va mehr saxovat loyihasi viloyat markazidan 90 km olisda joylashgan Nurota tumanining Muruvat uyida tashkil etildi. Muruvat uyida 260 nafar nogironligi bo'lgan fuqarolar parvarishlanib kelinmoqda. Ularning 95 nafari yoshlardan iborat. Yoshlar oyligi munosabati bilan markazdagilar uchun shashka, stol tennisi kabi sport musobaqalari o'tkazildi. Shashka sport musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritgan 24 yoshli Shodir Rajabov she'r yozishga ham qiziqadi. Sal chalg'ib qolgan edim, birinchi qo'lda yutqazdim, ikkinchi qo'lda yutdim. She'rlar yozib, qo'limizdan kelgancha harakat qilib, shu vatanimizga, yurtimizga xizmat qilishga harakat qilyapmiz. Mana shu holda bo'lsak ham, endi mana shu ham bir kichkinagina xizmat deb o'ylayman yurtimga. Mashg'ulotlar yakunida shoirlar, yozuvchilar, san'atkorlar va ma'rifat targ'ibotchilari jamiyati a'zolari manzilga yetib kelishdi. Ular bilan bo'lgan muloqotda bu yerdagi yoshlar hech kimdan kam emasligi, yurtimizda har bir fuqaro e'tiborda ekanligi alohida ta'kidlandi. Sizlar boshqa bolalardan hech qanday kam joyingiz yo'q. Sizlar eng aqlli, eng yaxshi, eng odobli, mehnatkash super bolalar. Shuningdek tashkil etilgan kichik konsert dasturi bu yerdagilar uchun unutilmas kunga aylandi. Buni ularning nigohlaridan ham anglash mumkin. Jonli ijro, ajoyib kuy-qo'shiqlar barchani raqsga birdek chorladi. Oylik doirasida o'tkazilayotgan loyihalarni tasvirga olish maqsadida ijodiy guruhimiz 3-chi kunda Qiziltepa tumaniga yo'l oldi. Qiziltepa tumanida 159 mingdan ortiq aholining 61534 nafarini yoshlar tashkil etadi. Yoshlar oyligi doirasida yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida tumanda bir qator tadbirlar tashkil etildi. Uchrashuvlar xayrli amallardan boshlandi. El ardog'ida bo'lgan san'at va adabiyot ahli aholi xonadonlarida bo'lib ularning ko'nglini ko'tarishdi va esdalik sovg'alarini hadya etishdi. Mana bu qizlarimiz ikkalasi ham chiroyli o'qishlarga kirib, o'qishlarini bitirib Toshkentdagi 16-gorbanisiga gilavrash bo'lsin. Yaxshi o'qisin.
siz 100 yaşınızda bizim mukimi tiyatrda 250'de adam işleydi. Hammasını alıp gelemez. Başka mihma etmeyiz. Olur mu? Mushtipar ayolga xokisor qalblarga quvonch ulashishdan boshlangan mehr, muruvvat va saxovat tadbirlari ma'rifat soatiga ulanib ketdi. 420 nafar ishchi xodimlar faoliyat olib borayotgan tekstil korxonasida bo'lgan ma'rifat va madaniyat targ'ibotchilari u yerdagi ishchi xodimlarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Bizani korxonada 400 dan ortiq ishchi ishlaydi. O'shaning 70%ini biz yoshlar tashkil qilamiz. Bu korxonamizda yoshlar va bolalar va kattalar kiyimlarini tikamiz va bu kiyimlar chetga eksport qilinadi. Bugun bizning bu korxonamizga respublikamizdan san'atkorlar, shoirlar tashrif buyurishdi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Bu kabi uchrashuvlar viloyatning olis hududi hisoblangan Kanimex tumanida ham bo'lib o'tdi. Kechki gala konsert dasturi esa barchani birdek raqsga chorladi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida turli loyihalar karvoni yurtimiz bo'ylab harakati davom etar ekan. Bu kabi tadbirlar ko'plab yoshlarning iqtidori va iste'dodini yuzaga chiqarishda, ularga yo'l ko'rsatishda, kelajagimiz egalarini bir ezgu maqsad yo'lida birlashtirishga xizmat qiladi.